Kelyapti, sürpriz kelyapti. Qadrdonlar, bu sizlarga sürpriz. Nima bu sürpriz desanglar, g'ish kelyapti. Asha g'ishga pul tashlash kerak. Mana 3 qator, yarim qator urib qo'yildi. Qo'latgan beton tayyor monolitiga. Kelyapti. Hayır, balonni oldiga tushiraveramizmi? Bir yo'l 2 bes kelyapti ekan. Balonni oldiga tushiraveramiz. Mana shu tushiraveramiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Yana ham ehtiyot qilavergan sog'a. Assalomu alaykum. Yuzga 100 kelmas. Ulg'mayapsiz akana? Salomatmisiz? Xalq xizmatida ulg'mayapmiz. Assalomu alaykum. Hormanglar. Keling, charchamang. Charchamayapsiz. Mehnatkashlar. Kechmasizlar? Charchamang. Sog' salomat. Zerikmang, netmang, qolmang. Allohga shukr, mana shu yerda elda xizmatida yuribmiz. Yaxshi. Assalomu alaykum hammanglarga hurmatli obunachilar, kanalimizni kuzatuvchilari, hojdada, hojalar, g'oyibona akalar, ukalar, opalar, singillar, hammanglar sog' salomatmisizlar? Tinchlikda, omonlikdamisizlar? Bugun mana 2-oktyabr yana rizqimiz qo'shilgan ekan. Priyotka keldik. Shohimga dalda bo'lishga, Xudo xolasa shohimdan xabar olib, dardlariga shifo bo'lib ketish uchun Motivatsiyalar motivatsiya. Nimaga shunaqa bo'ldi? Men hozir kechagina kommentariyalarni ko'rdim, boshqa kommentariy ham tushib ketgan. Kartalar ishlamayaptimi? Nima bo'lyapti? Menga aloqa chiqishyapti-da. Kartam 4 kun ishlama. Shunaqa deyishyapti-da. Shunga tayyorli bir nima qilmasak qo'ydingmi? O'zingizlar qiynalsizlar. Qo'ydik. Endi 4 kunlikni bitta qilib haydavorsizlar bo'ldi, qadrdonlar. Xudo xolasa shu 4 kunning ichida Rustamjon buxorolik Hasanboy degan ukamiz oila qurganiga 5 yil, 6 yil bo'libdi, farzandsiz ekan. Shu ahli gruppadan duo so'rab 10 ta penalog ehson qildi, kartaga tushirib berdi. U omonat. Keyin yana bir obunachi tog'amiz o'zimizni qishloqdan ekan, kuzatib borar ekan, Soyib tog'a 70 dan o'tgan yoshi, ayoli betob ekanda, Banisada ekan. Shu inson ham xalqning duosiga muhtoj ekan, xalq duo qilsin, meni ham haliga qisam qo'shilib olsin deb, u hoj tog'a ham 10 ta penalog ehson qildi. Mana shu olib kelaveramiz. Kimi nomidan kelgan bo'lsa, xalq o'zi bilib duo qilib qo'ysa, ularga keyingi insonlarga ham bitta nima bo'ladi, turtki bo'ladi-da, qilaman degan odamlarga bitta turtki bo'lib qoladi. To'g'ri. Sizlar duodan charchamanglar, biz mehnatdan charchamaylik. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Hozir 100 ta keldi. 100 ta kelgan bo'lsa, qadrdonlar, 10 tasini bir akamiz, 10 tasini bir tog'amiz. Farzandlar duo qilib qo'yinglar, shu ilohim ser farzand bo'lib ketsin. Ilohim. Qolgan 80 tasi hozir sizlarni bo'yninglarga. Mana shu videoda tushish kerak ham. 10 ming so'mni 100 rubldan ataganlar tashlab yuborsanglar, endi bugun yana keladi, lekin yetmaydi bu hali. Ko'p ketib qolasan bunga. Endi aka ko'ngilli qilish uchun ko'p ketadi. 2 urmoqchi bo'ldik. Qo'l uchida qilaman desangiz, aka ham yetadi. 2 uramiz dedikda, ya bilan o'ylanyapti. Lekin chiroyli chiqdi. Haqiqatan chiroyli chiqdi. Yunish ko'rinchi. Qani? Hozir yaxshimi? Xola salomatmi? Yaxshimi? Rahmat. Bu ishlaringiz aka, o'zingiz aytgan ish baribir bo'libdi mana. Ko'z tegmasin zo'r. Endi hali ko'rgari qilsin. Hali turishmadi, tualetida aka. To'g'ri. Yo bu yoqqa yo'l to'sib qolyapti. O'zi aytayapti, Orqasida bir
Uni devor mesela 10 talik ketaman deb turibdi. To'g'ri yo'q. Alloh ilgari qilsin. Mana bir teshib Zo'r bu hamma. keyingina ichiga bir pirmoshna qo'yib olsa ham bo'laveradi. Xudo xolasa zo'r bo'pti. Menga tualet qildim mana. Zo'r bo'pti. Tualetga mana qilib temir narsalarni tashlab turibmiz. Xudo xolasa. Beton quyishga tayyorlanib turuvdik. Teshik yo'qda bo'lyapti. Mana penabloy tayyorlash. 1,5 ga 2 dan oshiqroq hojatxona bor. Zo'r. Baribir kenglik yaxshi-da. Hidi boshqasiga baribir Degan turba qo'yib qo'yapmiz. Hozir vaqtinchalik o'rnini qo'yib turibmiz, keyin ana chiroyli turbadan olib ketdik. Do'st emasini ilgari qilsin shohim. Men 2 kun yo'q bo'lganimiz sababi boyaga aytdim. Endi Qo'shdadan ham xizmatini qilib turmasam, Qo'shdada ham shunaqa bir 2 kun yordamlashgan bo'lganlarim bo'ldi. Ishxonalarni ham to'xtatib, bor kuch bog'imizga tashlab, endi davlat qildi, endi nima qilish kerak? Iloji yo'q. Shuning uchun 2 kun sizdan xabar ololmadim, lekin kommentariyalar kuzatib boryapman. Kommentariyalar ham tushib ketdi. Bu challengeimiz boshqamiz davom etmay qoldi. Bugun endi obunachilardan kutamiz, xudo xolasa. Qani bugun bang'illasa, bizga ham ertaga motivatsiya bo'ladi. Ha. Sizlar kommentariyani bang'illatib shohim duo qilsanglar, ertaga qanaqa keladi deylar. Xudo xolasa. Mana imon mendan ehson, sizlar nominglardan deb keladi. Shu kommentariyada 10 tadan penablo berib yuborganlarni shohim ham duo qilib qo'yinglar. Keyin qadrdonlar kartaga befarq bo'lmanglar, eng muhimi. Hozir ishimiz endi hech qachon to'xtab qolmaydi-yu, harakat qilamiz. Muddat cho'zilib ketib qoladi. Mana tashab ketish, anaqa narsa bo'lmaydi. Cho'zilib ketib qolishi mumkin. Bizga ham ishlarimiz bor, boshqa. Shu holani tezroq qilib bersak, tezroq ketib ishlarimiz qilardik. Sirojin akam bilan olib qo'ygan ishlarimiz bor. Menda bolalar qilishyapti-yu, faqat o'zimizni kutayotganlar ham bor-da. Minni o'zingizlar qilib beringlar deganlar. Baquvvat chiroyli chiqqan, ko'z tegmasin. Qo'shnilar terida ekan, ana shapkalar chiqarib qo'ydik. Chiroyli chiqdi. Endi Xudo xolasa loy bosib olish kerak. Xudo xolasa ham bu ketadi. Loy bosilib ketsa, keyin straplni nima qilib olsa bo'laveradi. Indali dadil odam olib kelib ishlatib olgani ham nima qilmayapti-da. To'g'ri. 1 kishi, 3 kishi, 5 kishi qayda-yu? Xalq qayda? Hamma tomondan. Bir kunga misol uchun 4 kun 5-6 odam ishlab tursa, ish yurib ketadi. O'zi hozir ham yomon emas-ku. Unga mablag' bo'lish kerak, qadrdonlar. 4 kishiga pul bergan mablag' bo'lish kerak, keyin u 4 kishiga material yetkazib bergan mablag' bo'lish kerak. Hamma obunachilarni qiynayotgan savol mashida. Bu tomonga qanday bo'ladi? Suv tushmaydimi, boshqa Yo, yoqqa tushmaydi. Endi mana tushmasligi Konvert qildik. Oldiga ham uklon bo'ladi, ko'chaga uklon bo'ladi, chiroyli shapka bo'ladi, burchak bo'lib, faqat buni suvini ham tashqariga chiqarib silib bilan tushib ketaveradigan bo'ldi. Ha. Tashqariga chiqarib uni kanalizatsiya qilingan mana. Madanda tushirib turib, ba'zan grant suvdek turbada keladi. Ashunga qo'shib turib, madan kelib tushirib yuboramiz. Zo'r chiroyli. O'zi obunachilarda ham baridir ochilyapti, kundan kunga ko'rib borib. Shu o'rtada sizlarni bugun 9-kunimizda. Kartlar ishlamay qolgani bizga aloqa hali puli tayyor bo'lyapti. Puli tayyor odam bo'ladi, 100 olaman degan.
Shunaqa odamlar ham 3-4 kun tayyorlanadi. Keyin 9 kunda bu natijaga to'g'rimi? O'zi mana yana birov tashib yurasiz. Keyin Bu yerda keldik, birinchi kundan buzib, ikkinchi kundan beton quyib yubordik. Misol g'ishga pulimiz yo'q bo'lsa ham shohmat kelaverdi. O'zini ehsonni ham qilib, qo'yganini nasiya qilib, bo'lib ketaverdi-da. Xudo xolasa bo'lsin. Nolasa bo'lib ketadi. Ha, bunga 10 barobar proyektlar ham bo'lib ketdi-yu, qadrdonlar, to'g'rimi? Faqat nimalar tushunmaylar sizlar ha? Hali hayya bugun ehson qilmasam bo'laveradi degan narsani nima qilmaylar? 5000 so'm bo'lsa ham, bitta go'shtni yarmiga bo'lsa ham ehson qilib qo'yinglar. Bir qarich yog'och kelib qolsa ham har narsa qo'yinglar. Ichkari tushiramizmi? Mashina ichkari tushib olaveradi. Mashindan turib bir kishi beraveradi aylanib. ichkari Aylantirib. bu yoqqa olsinmi mashinani? Yo'q, mana tashlayman. Oson bo'lib qoladi unda. Mana osonroq bo'lib qoladimi? Hali kungilar tugatib oldingizmi? To'g'ri, ishim yetmayapti. Hozir hali atdan yo'lga kiryapti-yu. Hamma imorat qiladiganlar yig'inib turib, shu quruq joydan olib ketishyapti. Endi yetishmovchilik bo'lyapti. Xudo xolasa yetib ketadi. Endi Alloh uchun ekan manaqa nam havoya. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Nima ko'ringizlar? Voy kasalar, mashinalarni turibdi o'zinglar yo'qsizlar. Biz salomatmisiz? Charchamay kelyapsizmi? Siz salomat. O'zizdan. Alloh kuch-quvvat bersin. Charchamayapsizmi? Barakasini bersin. Rahmat. Jon hisobi. Ha, kelib. Cheka chiqib olinglar. Tozalashayotgan. Men sizlar endi xafa bo'ldingiz, yo'q. Yo'q, endi ikki marta keldim. Ha, bitta kelgandir sizlar. Yo'q, a bitta ertaroq keldim. So'rashib qo'ying. Sog'liginglar yaxshimi? Tinchmisizlar hammanglar? Oila a'zolaringlar bilan yigitlar, qizlar, hojona, hoji dadalar, sog'misizlar hammanglar? Tinchmisizlar? Omon bo'linglar. Rahmat hammanglarga. Alloh kuch-quvvat bersin. Topganlaringlarga baraka bersin. Ehsonchilar sizlarga ham hammanglarga rahmat. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Birni bersanglar, mingni tumanni bersin Allohim. Kuch-quvvat bersin hammanglarga. Rusal namroq shekilga. Ha, o'tgan kungilanmasda. Ha. 1-2 kunda quyosh sinib olib ketadi. Ulgurmay qoladi-da, shohman. Klientku. Klientga bo'lganiga shuna bo'ladi-ku. Mayli. Kuniga 1000-2000 ta chiqib ketadi-da, bir xillik bilan. Alloh rozi bo'lsin. Hammani ko'nini teng olish qiyin bo'lyapti, hoji. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ko'pchilik bilan ishlagan odamda unaqa bo'lmaydi. Asta-asta hammasiga ham barakasini bersin. Kimdir to'g'ri tushunadi, kimdir bu degansini tani deydi. Bunaqa mahallaga Men qo'shnimiznikiga ham shunaqa kelganda, qo'limizda Bijon akam kelib beryaptimi yana? ketgan. Yaxshi qurilmagan ana shunaqaroq bo'lsa kerak. to'xtab qolib shekilli ashina bo'lsa ham qo'shib olardimda. Umidjonagani Endi Orolida mana shu jichcha joy nima bo'larkin deb ko'tarilib ketarmikin. Qaysi jichajo? Mana shu Robotxona-yu u yer. narigi tomon. Narigi qo'shniga bordim. Ha. Jichcha joy, ha? Anaqaga qaraymiz. Sharoitga qarab. Ha. mehnatimiz Kameraga qarab gapiringlar, kamera orqasida kim gapiryapti endi? Tovushimizni eshitganlar tanib oladigan darajada qoldi. Kechaga Siz o'zi mashhur bo'lib ketdingiz, xola. Bittasi nima deydi? Xolani uy bityaptimi deydi. Ha, bityapti desam, "Ash xolasiz-a" deydi, deb qo'ydim. Tanishdimi? Tanidi. Eng yaxshi qo'shnilardan-da, eng yaxshi qo'shnilardan. Allohga shukr. Qadrdonlar. Biz issig'imizda xabar olib turgan. Allohga shukr. Oldingi videoda ko'rdinglarmi? Osh tog'am menga yordam berdi.
bu joyga qadam tashlasanglar, g'ayrat kelib ishga Kelaveradi, ketadi. ha? Barakasini Alloh bersin. Buchi bu g'animat-da. Bunaqa eksonlar g'animat, har doim topilmaydi. Buni qadriga yetib qolish kerak xolos. Istab so'rab qilay desiz joyini topolmay qolasiz. Qayerga borsamikin, qayerda qilsamikin deb. Endi mana bundaqa o'zi joyi kelib qolgan joylarda yugurib, yotib olib yurib qilish kerak. Ulgiga ulgib qoladi. Ulgiga ulgib qoladigan joyda bu yer. Haligi yengilashib ketdi, betidagilardan Dadamiz istab chiqib kelyapti. Bir qarab keluvchi o'g'lan. Birpas yo'qolib qolsangiz bir-biringlarni istab olasizlar ekan-a? hormaylar endi. Mana bo'lmasa. Bismillahirrohmanirrohim. 100 ta bo'lsa, ya 4 qatorga yetmay qoladi ozgina. Xudo xolasa, 6 qator, 6,5 qator bo'lib qolar ekanda. Ertaga yana kelish kerak. harakat qilaverasizlar. Biz aloqada bo'lib turamiz. Alloh kuch-quvvat bergan joygacha. To'g'ri, endi siz yelkangizni baland-ku, hali yelkama yelka turaman degani. Ha, yonida tursa ham baribir his qilasiz-ku, to'g'rimi? Tushkunlikka tushmay, hazilim to'g'ri tushuni. Bilaman, ko'nglingiz o'ta ham hali kichik ko'ngilsiz. Kerak bo'lsa yelkama yelka desam, hozir yelkangizni ham egib bermoqchisiz-da, to'g'rimi? Siz hozir xato kelgan odamni hazillashsiz-da. Ha, shunaqami? Dedi, shunaqa tushkun bo'lib qoluvdi aka. Yo'q, bunaqa bo'lmasin. Xudo xolasa aka, siz boshlang. Xudo xolasa yetkazadi Alloh. Ya. Obunachilarimizni ichida ham shunaqangi haligi poylab turib bitta bosaman deganlari bor. Alloh biladi, o'zi biladi. Qalbiga qanday solib qo'yadi? O'zi shunday chiqarganda bilmay qolasiz. Bezuk ko'zoq. Kстати, bezuk olma. Bunday qilib o'tirgan hozir. Ya. Yani eng avtoriski bittada tushadigan muzika. Endi Alloh sizlarga kuch-quvvat bersin. Bizga ruxsat. Qanjon sog' bo'lsin. Yana kerak bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xudo xolasa. Biz harakatdamiz. Mana shohim nomeri qadrdonlar. 909 37 27. 97ligi ham, 88ligi ham bor. Ha. Mana shunga telefon qilib, keyingi resiga qisinglarni qo'shinglar, o'ziga telefon qilib, shu duo qildirib qo'yinglar deb keldi endi ro'da. Shu insonlar ham duo qilib qo'yinglar, keyingi resga qisinglarni qo'shinglar. Mana kartalarimizga ham befarq bo'lmanglar qadrdonlar. Alloh quvvatlab turing. Qalbni eng tinchlantiruvchi narsa, bu omonatni vaqtida yetkazishlik ekanda. Omonatni. Ana odamlar telefon qilib, aloqaga chiqib shunaqa degandan keyin iloji yo'q, haligi omonatni qanday bo'lsa ham yetkazish kerak-da bu endi bu. Misol, men joyim bilan bu turgandek bo'lar ekan. Voy, aytmang aka. Lekin xotin to'yga pul keldi. 4 kun yurdi-da. Ezdimi? Ishonavering. Telefon qilib ish boshlaysizmi deyman. Oxir ish boshladim dedi. Ish boshlagan kuni bordim-da. Shu kuni men ham kommentariy yozdim. Xotamjonga telefon qila olmadim. Agarda anavi devorni nolga chiqarish juda qiyin, ancha masalliq ketadi. 1 tonna shu gipsni albastiri mendan ehson qachon aytsa shu kuni yetkazib boramiz, xudo xolasa. Xotamjonni proyektiga bizdan yana ehson. O'zi ko'rsa ham kerak. Xotamjon, mana shu videoni kuzating va siz ham 1 tonna haqqingiz bor. Inshaalloh yetkazib beramiz. Sizni proyektingizga bu ehson. Xudo xolasa. Bizda odam tanlash bo'lmaydi. Gips nimaga kerak bo'ladi? Qumshuvoqqa, atkos chiqargani pul yo'lasizlar. Shunaqa joyga. 1 tonna
1 tonna. Mendan. Bunaqasi kam. Tanjon sog' bo'lsin. Usta tog'alar, salomat bo'linglar, kuch-quvvat bersin. Tinchlikda, yaxshilikda ko'rishaylik. Rizqimiz qo'shilsa, ertaga ko'rishamiz endi, Hoji tog'a. Yo'llaringlar bexatar. Ilohim. Ayni yerda xizmatda Ilohim. yurganlar. Oltin boshlar, omon boshlar. Allohu akbar. Alloh sizlarga ham kuch-quvvat berib, yuzinglar yorug' bo'lib, elda e'tiboridan, e'tirofidan tushmaylik Alloh. Rahmat. Nima ham deymiz endi? Ko'pga qo'shilib baxtliman dedi. Baxtli bo'linglar deb. Yaxshi aytib oling, Xudo rahmat. xolasa. Telefon qilamiz a. Xudo xolasa. Yo'q. Quruq yo'q-a? Nechta? Yo'q. Qadrdonlar, shoxni ham kuzatib oldik. Betiga qo'yilgan rasmni spesialni shoxim oldi. Mana shunaqa qilib. Qo'yilyapti. Ana ikkita anaqa bor edi, hali ravot chekasi. 4 talma turib qo'shib, mana tashladik. Bir tekis qilib qo'yilyapti. Quyosh ham o'zini ko'rsatdi. Salosa ham bugun. So'qotib ketdimi? Qo'llab-quvvatlab turinglar qadrdonlar. Rustamjon TV kanalida xudo xolasa kechga ajoyib videolar chiqadi. Mana shu kartalarga iltimos bugun qo'llab-quvvatlab ozginadan 10 rubl, 20 rubldan bo'lsa ham O'zbekistonliklar bitta nonni pulini bo'lsa ham ehson qilinglar. Tezroq tugataylik qadrdonlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.